Aka, pod'yezd tagigacha keling, manzil masjidga urganman-ku. Gadoy Murodga yana pul tushibdi-ku, ha? Voy, Jasur, bittasidan ham yetardi. Nima, hammasi o'zimchaman? Unda qopqog'ini berib turasan-da, skaner qilib olaman. Nimaga? 28-yanvar kuni FIFA Jahon chempionati kubogi keladi. Agar baklashkadagi QR kodni skaner qilib, qopoq ostidagi kodni Telegram botga yuborsak, kirishga bepul chipta yutib olsak bo'ladi. Undan tashqari Jahon chempionatiga ham bilet yutib olsa bo'ladi. Unda ketdim, yana 10 blok olib kelaman. Bekor bunga aytdingda. Endi hamma pulga ko'l oladi. Shunga pul tushmasin-da borib. Menga to'rsiq shashlik, jez, qozon kabob, svejiy salat, olive, 2 litrli kola. San Sebastian ham berasiz desertga. Bo'kib qolmagin-a, Jasur? Sallaga nima o'zim pulimga yeyolman-ku. Oga, kartangizda 1000 so'm bor ekan xolos. Yo'q, hech pul yetmayapti. 400 ming. Qiyomatli do'stlarim. Ya, bizani aralashtirma. Qanday yegan bo'lsang, shunday to'la. Aka, bir oy ishlab olay, yuvib bersam bo'ladimi?